Erkin talaş tartış bo'lmagan yerda masalani adil hal qilishdan gap ochqilib bo'lmaydi. Shuning uchun mana shuni hammanglar anglab, o'zinglarning fikrini berishinglarni so'raymiz. Bir millatda o'zini o'zi to'ntilgan qudrat bo'lmasa, o'zining ortiqchiligini va kamchiligini tashviq qiladigan ruh bo'lmasa, o millat baribir bekor bo'lib qoladi. Shuning uchun bu tarixni bilmay bizning kelajagimiz bo'lmaydi. Atangning o'limining sababini buvangning tarixidan izla deydi. Birinchidan, biz 20-asrda, ya'ni Sharq Turkiston degan ot bilan qurilgan 1933, 1934 ve 1944-yıllardaki Cumhuriyet toğırlık müzakere kılaydı. Bizning atalarımız qanday xatoliklarni o'tkazdi? Shu vaqtdagi dunyo siyosatiga moslashaldimi? Hozirgi zamonda millatimizning beshiga kelgan fojialik taqdirlar hammamizni siyosatshunos qilyapti. O zamondagi bizning liderlarimiz siyosatni unchavola tushunmagan. Ular uqqan bo'lsa-mu, ular ideologiya tarafdan, ba'zilari diniy odamlar, ba'zilari Sovet hukumatida o'qigan va tarbiya olgan kommunistik ideya kuchlik bo'lgan. Shuning uchun ular mustaqil siyosatchi bo'lmagan. Bu xatomi, to'g'rimi? Bizning millat uchun fojiami? Kim qanday tushunsa, shunday tushunsin. Endi bizning taqdirimizga ta'sir ko'rsatgan xatoliklarni bir nechimiz o'zimizning tushunchasi bo'yicha o'z fikrimizni o'tirib qo'ymoqchimiz. 1933-yili Sharq Turkiston Islom Cumhuriyati e'lon qilinganda Aziyada ve Yevroaziyada, belki uningdimi keng doirada eng kuchli davlat Sovet ittifoqi bo'lgan. Hozir bizning kuchli davlat Amerika davlatimiz shu zamonda Sovet ittifoqi bo'lgan. Ikkinchi, bizning vatanga chegirdosh Sovet ittifoqi, masalan shu vaqtida Angliyani cho'ng kuchli mamlakat desak, biroq Angliya bevosita biz bilan chegaradosh emas. Hindiston Angliyaning u vaqtida mustamlikasi bo'lgan. Hindiston orqali biz bilan o chegaradoshdi. Endi Turkiyaga kelsak, kuchli Osman imperiyasi vayron bo'lib, 1923-yili qurilgan Türkiye Cumhuriyeti bari yo'qi 10 yıl bo'lgan. Aciz davlat edi. Ikkinchidan, ular biz bilan chegaradosh emas. Yordam beriman degan taqdirdimi, yordam berolmadi. Chunki bizdan yiroq, bizga chegaradosh emas. To'rtinchi, bizning taqdirimizga ta'sir ko'rsatgan davlat Xitoy. Xitoy shu zamonda ojiz bo'lgan, hattoki Xitoyning harbiy kuchlarimi Uyg'uristonga baramatdi. Shu vaqtdagi Uyg'uristonga rais bo'lgan Yang Zemin Shinslaylar cho'ng Xitoy bilan aloqani uzib o'tgan va Xinjiangni cho'ng Xitoydan bo'lingan mustaqil mamlakat qilmoqchi bo'lgan. Demak, cho'ng Xitoydagi Yapon urushi, Kuomintang bilan Gongsandangning urushi Xitoyni ojizlashtirgan. Shuningdan foydalangan Yang Zemin
ve Şinseyler şu zamandaki usta siyasatçılar bolğaşqa Xitaydan bölünüp müstakil Şinjanni qurmoqchi bo'lgan. Ular şu vaqtida cho'ng Xitoyga qarta bilgunchilar bo'lib hisoblangan. Maşundaq sharoitda bizning hukumat qurgan liderimiz şu vaqtidagi eng kuchli va bizga chegaradosh bo'lgan Sovet hukumatiga moslashmay, Türkiye birligi deb Turkiyaga moslashmoqchi bo'lgan. Afsuski, Türkiye biz bilan chegaradosh emas va bizga yordam qildigan darajada emas edi. Yana qaytlayman, şu vaqtidagi bizning liderimiz eng kuchli va bizga chegaradosh bo'lgan Sovet hukumati bilan moslashmay, o'zidan ojiz bizden minglagan kilometr yiroqdagi Türkiye Cumhuriyeti bilan moslashmoqchi bo'lgan. Türkiye bizga yordam berish mumkinchiligi yo'qdi. Beriman degan taqdirdimi berolmadi. Chunki biz bilan chegaradosh emas. Bu birinchi xatolik. İkinci xatolik, şu vaqtidagi bizning liderimiz Savut Damullam, Mamtimin Bug'ra Sovet hukumatiga qarshi chiqib, urushda yengilib, bizning Uyg'uristonga keçip kelgan bosmichilar, ya'ni Sovet hukumatining dushmanlarini, şu vaqtda ularni bosmichi deb atagan. Bizning liderlarimiz Sovet hukumatining dushmani bo'lgan bosmichilarni qo'llab-quvvatlab, öz tarafiga, öz askarlariga qo'shgan. Ularni bizning qarindoshlarimiz deb oldi bilan Sharq Turkistonni ozod qilib, uningdan keyin G'arbiy Turkistonni Sovet hukumatidan ozod qilamiz degan. Va shu orqali cho'ng bir Turkiston qurmoqchi bo'lgan. Demak, dunyodagi eng kuchli bizga chegaradosh bo'lgan Sovet hukumatiga qarshi harakat qilmoqchi bo'lgan. Bu ikkinchi eng cho'ng xatolik. Uchinchi xatolik. Xo'ja Niyozni o'zlariga tortib, Xo'ja Niyozni Cumhuriyet prezidenti qilib sayladi. Biroq Xo'ja Niyoz u vaqtlarda Sovet ittifoqi bilan yaqin edi. Hamda Xo'ja Niyoz orqali Sharq Turkiston Islom Cumhuriyetini kengaytmoqchi bo'lgan. Sharq Turkiston Islom Cumhuriyetining maydoni Qashqar, Aqsu, Xotanning yerimi. Hamda 7 viloyatning ko'p qismi Xo'ja Niyozning qo'lida. Urumchi, Shinsayning qo'lida. Ba'zi bir rayonlar o'rislarning qo'lida bo'lgan. Hamda Xo'ja Niyozni prezident qilib saylab, Cumhuriyetning yerini kengaytmoqchi bo'lgan. Savut Damullamning o'ylagandek bu bo'lmadi. Xo'ja Niyozni prezident qilib saylagan bo'lsa-mu, Sharq Turkiston Islom Cumhuriyetining yer ziminiga boshqa kuchlarning ta'siri bilan Xo'ja Niyozning qo'l ostidagi yerlar kirmadi. Maşu xatoliklar jumlasidan o'zlarining maqsadiga yetolmadi va 3,5 oyning ichida o'rislar tarafidan vayron bo'ldi. Üçüncü xatolik. Xo'ja Niyozni o'zlariga tortib, Xo'ja Niyozni Cumhuriyet prezidenti qilib sayladi. Biroq Xo'ja Niyoz u vaqtlarda Sovet ittifoqi bilan yaqin edi. Hamda Xo'ja Niyoz orqali Sharq Turkiston Islom Cumhuriyetini kengaytmoqchi bo'lgan. Sharq Turkiston Islom Cumhuriyetining maydoni Qashqar, Aqsu, Xotanning yerimi. Hamda 7 viloyatning ko'p qismi Xo'ja Niyozning qo'lida. Urumchi, Shinsayning qo'lida. Ba'zi bir rayonlar o'rislarning qo'lida bo'lgan. Hamda Xo'ja Niyozni prezident qilib saylab, Cumhuriyetning yerini kengaytmoqchi bo'lgan.
Savut damıllamның ойлығындек bu болмады. Hoca Niyaz'ını prezident qilib sayılgan bolsa-mu, Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin yer zımınıga başka kişilerinin tesiri bilen Hoca Niyaz'ның qol astidagi yerler kirmedi. Maşu hatalıklar cümlesinden özlerinin məqsədiga yetəlmedi ve 3,5 ayının içinde Oruslar tarafından veyran oldu. Әмді 1944 жылғы Cumhuriyetini alsak, qısqartып etqanda, Stalin'in qollab quvvetlishi bilen qurulgan Cumhuriyet, kiyim-kechaklar, qurol-yaraqlar, komandanlar, yani ofitserlar Oruslardan bo'lgan. Hattoki harbiy farmonlar Uyg'ur tilida va Rus tilida bo'lgan. Әмді машындақ шарайытта біздің көпчілік лидерлерimiz 1933 жылы Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti құрылған. Şunun devam edip bizning töpimizdeki күшler bilen maslaşmay Şarkı Türkistan Cumhuriyetini құрған. Әмді Türkistan degenden burun mu, hazır mı Oruslarga yakmattı ve yakmaydı. Çünkü şu vaqtida Rossiyaning tarkibida nurg'un turkiy millatlar bor. Endi bizning liderimiz 1933-yili o'tkazgan xatoliklardan ibrat olmay, xatolikni ikkinchi qitim qaytilgan. Shuning uchun qat'iy turda bizning liderimiz Sovet hukumatining tarkibida Qozog'istondek, Qirg'izistondek, O'zbekiston va Turkmaniston, Tojikistonga o'xshash bizmi Uyg'ur millati, bizmi Uyg'uriston qurimiz deb qattiq turish kerak edi. Bizdagi xato Stalinning odamlarga mashuni tushundirmadik. Sizlerinin terkibinde milli cumhuriyetler var. Bizmi şularının Katar'da 16. Respublika bulup sizlerge koşulmaz dep qattiq turuşumuz gerek edi. Hacet bolsa, halkımızın kelechigi üçün yalvurishqa bo'ladi. Maşu bizning çoğ xatalığımız. Biz milli maqsadimizni, g'ururimizni ko'rsatmadik. Biz Türkistan emas, bizmi başka milletlerge o'xshash Uyg'ur milleti, bizmi Uyg'uriston bo'lishni xohlaymiz deb Mong'ollarga o'xshash qattiq tirajab turishimiz kerak edi. Biz bo'lsak, biz Türklargo, demak Türklar nurg'un, Türkiye milletleri bir milletning zimini, yeri, vatani emas, demak bu yerda bütün Türkiye milletlerining yeri. Ular xohlasa uni u yoqqa qo'shatdi, xohlasa bu yoqqa qo'shatdi. Nima uchun? U bir millatning yeri emas, bütün Türkiye millatlarının o'rtaq yeri deb ular tushundi. Endi hozirgi vaqtda nemishga bizning ishimiz ilgirilmayotidi? Chunki biz yana shu tarixni qaytalayotimiz. Tarixdan ibrat olmaganlik, atalar xatosini avlodga miros qoldirganlik. Hozirgi vaqtda dunyodagi eng kuchli mamlakat Amerika. Amerika Turkiya munosabati yaxshi emas. Buningga nurg'un sabablar bor. Ikkinchidan, Yevropa bilan Turkiya degandek yaxshi emas. Oruslar bilan tarixdan tortib 14 qitim turklar so'qishgan. Strategiya tarafdan do'st bo'ludi, biroq bir-biriga tarixiy dushman. Shuning uchun Turkiston desak, Rossiya hech qachon yordam bermaydi. Afsuski Rossiya dunyodagi eng kuchli mamlakatning birisi. Endi bizning masalamizga kelganda yanada cho'ng rol o'ynaydi. Chunki biz bilan chegaradosh. Yana qaytlayman, biz bilan chegaradosh Rossiya. Rossiyaning ta'siri nihoyatda bizga cho'ng ta'sir rol o'ynaydi. Agar biz Turkiston devasak,
Rossiya hech qachon bizga yordam bermaydi. Buni tarix ko'rsatgan. Hozirgi vaqtda nurg'un tashkilotlar qurilyapti. Nurg'un kuch chiqaryapmiz, nurg'un pul xarjlayapmiz. Bir prinsipal masalani bizning xalqimiz tushunmayapti. Hammadan muhim hozirgi vaqt vaziyatda vatanning nomi biz Uyg'ur xalqining vatani Uyg'uriston bo'lish kerak. Maşo bizning milliy ideyamiz, milliy şuarımız, bizning milletimiz Uyg'ur, vatanimiz Sharqi Turkiston deganlar ba'zilari bilib, ba'zilari bilmay Uyg'ur xalqiga dushmanlik qilyapti. Buning oqibati yaxshi emas. Almuta shahrininki bir necha Uyg'ur ziyoli olimlari